Yo'lovchi tashish yo'nalishlarini tadbirkorlarga ochiq tenderlar orqali biriktirish jarayonida ortiqcha ovoragarchiliklarni bartaraf etish, tenderlarni inson omilisiz shaffof tarzda o'tkazilishini ta'minlash maqsadida Transport vazirligi tomonidan yangi elektron tizim ishlab chiqildi. 2022 yilning 1-martidan boshlab Transport vazirligi tomonidan yo'lovchi tashish yo'nalishlarini ochiq tenderlar orqali tashuvchilarga biriktirish bo'yicha elektron axborot tizimi to'liq ishga tushirildi. Hozirda shahar, shahar atrofi, shaharlar aro va xalqaro yo'lovchilar tashish yo'nalishlarini biriktirish yuzasidan ochiq tenderlar faqat elektron axborot tizimi orqali o'tkazilmoqda. Bugungi kunga qadar elektron axborot tizimi orqali 2087 ta yo'nalishlar e'longa qo'yildi. O'tkazilgan 100 ta elektron tenderlarda 553 ta yo'nalishda g'oliblar aniqlandi. Shundan 104 ta shahar ichi, 399 ta shahar atrofi, 19 ta viloyat ichi shaharlar aro yo'nalishlardir. Elektron tenderga joylashtirilgan yo'nalishlar haqida batafsil ma'lumotlarga ega bo'lish, tizimdan foydalanish bo'yicha qo'llanmalarni yuklab olish hamda tenderda qatnashish uchun takliflarni taqdim etish jarayonlari tender.uztrans.uz veb-sayti orqali amalga oshiriladi.